Kelinni uyiga borganda to'shak, gilam solingan joyga tufli bilan kirib ketyapsiz. Ey yigitni guli, yechib qo'ying tuflingizni. Skotchlab olgan bo'lsangiz. Nima, qo'yxonami u joy sizga? Ha, biz tuflini yechib nikohga kirsak, kuyov bola tufli bilan kirib olibdi. Ey yigitni guli, sal kallangni ishlat. Kelib ko'rishmaydi ya. Kelib turadi bunaqa. Ye, man qarzimiz bormi sandan bizni? San bizga kerak emassan, biz senga kerakmiz. Biz kerakmiz biz. Nikohingni o'qishimiz kerak biz. Keyin нормальный ko'rishib qo'y. Mana shunday turadilar. Bu mana shundayga kun qolmasin. Bekorga aytmayman man. Bu man havodan topib olgan gapim emas. Ey, kerilganga kamtarlik qilmanglar, bolalar. Qilmang, kim nima desa do'rsin. Kamtarlik qilmang. Chunki unga noloyiq u kamtarlikni, shunga loyiq odamlarga qiling. Kamtarlikni kamtar.